Robloxda o'yinlar ko'p, lekin haqiqiy hayotdan olingan o'yinlar esa kam. Bugungi videoroligimizda 99 qorong'u tun deb nomlangan o'yinni ko'rib chiqamiz, chunki u haqiqiy hayotdan olingan. O'yinga kirib olganingizda ham u yozilgan. Bu o'yin haqiqiy hayotda ham bo'lgan bo'lishi mumkin deb yozib qo'yilgan va bu degani haqiqiy hayotda Bendigo ham bor va buni sizga men aytib beraman. Agar siz videoga tayyor bo'lsangiz, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Haqiqiy hayotda 4 ta bola yo'qolib qoladi va u rostdan ham yo'qolishgan. Uning rasmlari ham hatto internetda bor. Ular Amazonkaga uchib ketayotgan edi va sizning o'yindagi vazifangiz 4 ta bolani topish. Ko'rib turganingizdek, atrof ham xuddi Amazonkaga o'xshaydi. Endi aytishingiz mumkin, ular qanday yo'qolib qoldi? Hozir ko'rib chiqamiz. Ular may oyida uchib ketishi kerak edi va shunday ham bo'ladi. Ota-onasi chipta oladi va samolyotda Amazonkaga yo'l olishadi. Shundan so'ng 3 ta qarovchisi va 4 ta bolalari bor edi. Ular Amazonkada uchib ketayotgan edi. Ular yaxshi uchib ketayotgan edi, lekin samolyot yerga qulaydi va ikkita qarovchisi yo'q va bitta qarovchisi qoladi, keyin 4 ta yosh bola yo'qolib qoladi. Bu 4 yosh bolani esa onasi qarar edi. Bu yosh bolalarning yoshini ko'rishingiz mumkin. Ular yosh bo'lganligi uchun juda ham qo'rqishadi va ular 2 oy davomida Amazonkada qolib ketishadi. Ular yashash uchun oziq-ovqat qidirar edi va tirik qolish uchun hamma narsani qilar edi. Ular 2 oy davomida tirik qolishdi va hatto harbiylar ham bu yerga ularni qidirish uchun yetib keladi. Ular samolyot qulab tushgan joyga kelishadi va o'sha atroflarni qidirib topishadi, chunki ular shu yerdaligiga ishonar edi. O'yinni o'ynab ko'rganlar biladi, bu it yoki bo'rini yo'q qilganimiz bizga kalit beradi va biz bolani qutqarishimiz uchun bemalol eshikni ochib kirishimiz mumkin va bu nimani anglatadi? Haqiqiy hayotda esa o'z yordamchisi bo'lgan it harbiylarga kalit qayerdaligini ko'rsatmagan. U sezgan bo'lsa ham, bolalarni himoya qilish uchun u shu ishni qilgan. Ya'ni u kalit shu yerdaligini sezgan va lekin harbiylarni birontasini ham bu yerga olib kelmagan. Lekin bir harbiy uning orqasidan borib, bu kalitni ko'rgan. Shundan so'ng harbiylar itni boshqa ko'rishmaydi. Kalitni olgandan so'ng it yo'qolib qoladi. Robloxda ham bilishimiz mumkin, biz u bolalarni topayotganimizda har xil hayvonlar hujum qiladi. Asosan bo'ri, demak bo'ri bolalarni himoya qiladi. Endi esa keyingisiga o'tamiz. Jerfi Demir uchun yaratilgan o'yin nomi Jerfining kvartirasi deb nomlanadi. Bu odamni bilmasangiz, bu odam killer. Bu inson ochiqchasiga killerlik yo'lini tanlagan. 1978-1991 yillarda killerlikni davom ettirgan, lekin sud davomida u aybdor deb topilgan va bir o'yinchi bu killerni uyini ko'rsatish maqsadida bu insonning uyiga tashrif buyuradi va bu o'yinni yaratadi. Jeff qamalgandan so'ng uning oldiga bir odam boradi va uyingizni tekshirsam maylimi deydi. Jeff bunday gaplariga rozi bo'ladi va bu inson keyin hech qachon topilmaydi. Albatta, uyga kirib chiqqandan so'ng. Uyning kalitini esa Jeff o'ylanmasdan qayerdaligini aytadi. Jeff mening uyim senga yoqadi deydi va o'sha odam uning uyiga kirganda bir odamning jasadini topadi va Jeff yana umrbod qamoq jazosiga mahkum bo'ladi. Jeffga bu nima kerak edi? U o'ltirgan odamni uyidan topdi va Jeffning esidan chiqib qolgan edi bu odamni yo'q qilish. Холодильник da esa boshqa bir uylarning ham kalitini topishadi va tumbuchkaning oldidan ham. Endi o'ylab ko'ring, u qancha odamlarning uyiga kirib, nechta odamni yo'q qilgan. O'yinga kirib men ham o'ynab ko'rdim. Qani va uning uyi oddiydek ko'rinadi. Bu paketlarning ichida nima bor? Balkim odam suyaklari. Lekin bu korobkada odam suyaklari bor ekan va u paketni gapirmasa ham bo'ladi. Lekin bu divandan chiqqan effekt juda ham g'alati. Qani bu tomonga o'tib ko'ramiz. Nima? Odam o'ldirilgan, demak u killerning vazifasi shunday qilib odamlarni yo'q qilib kvartirasida qoldirishmi? Hatto Jeff uchun maxsus o'yinlar ham ishlab chiqarilgan. Uni esa biz keyingi videolarimizda taqdim qilamiz. Albatta sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.